Tasavvur qilaylik, mana mijoz keldi. Qanaqa muomala qilinadi? Buyurgul qahvaxonasi, kelinglar do'stlar. Aha, kuliga nima yesin? Kuliglar do'stlar. Birdan bog'da bu burchakdan bir boboy baqiradi. Bedana boboydik bo'ladi-da. Bola baribir bo'layu. Bedana boboydan bir ketadi. Bir ketgan bilan baribir bolani bajarasan biladi-ku. Biz bilan hamkorlikni to'xtatamiz. Ha, bu kulgi qahvaxonasi bo'lsa, qanaqasiga jiddiy muomala qiladi? Kamina Muhammad Garmon hazilni boblab olgan. Zinedin Zidanni bilasizmi? Ana o'shani sochini men olganman. Unga hovlining ichidan o'tamizda bir katta it tashab qoldi-da. She'r aytib bersam maylimi? Chedan ham gapirsa bo'ladimi dedim. Chedan deb eshit dedim. Kulgu qahvaxonasi. Bunday qahvani bizdan ilgarilari ham ichmagan hech kim. Yakshanba soat 18:00 da yoshlarda.